не русская, убирать своего ребенка. Vladivostokda avtobusda janjal chiqdi. Rossiyaning Vladivostok shahrida 77 sonli avtobusda yo'lovchilar o'rtasida mojaro yuz berdi. Tarqalgan videoda 3 nafar yosh bolasi bilan ketayotgan oila va boshqa yo'lovchilar o'rtasida tortishuv bo'lgani ko'rinadi. Ma'lumotlarga ko'ra, mojaro o'rindiqlar masalasidan boshlangan. Bolali oilaga joy bo'shatish so'ralganda vaziyat keskinlashib ketgan. Janjal vaqtida ayol kishining boshqa oila vakillariga tajovuz qilgani va yosh bolani o'rindiqdan itargani aks etgan. Eng ko'p muhokamaga sabab bo'lgan holat esa aytilgan haqoratli so'zlar bo'ldi. Voqea millatlar o'rtasidagi adovat masalasini ham kun tartibiga olib chiqdi. Hozirda ushbu video ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalmoqda. Ребенок сидит, блядь, что вырла, блин, не русская, убирать своего ребенка. Я оплатил место. Тебе как человеку уступили место, ты еще орешь здесь.